qizlik kechi biz sizlar bilan orzuli va 10 ta orzu 5 ta maqsad adashmasam yozgandik. Mana shu orzularni qilishi va maqsadlarni qo'yishi ham tushunmayotgan qizlarimiz bor. Orzu bu ushaladimi? Yo'mi? Fantastik orzu qilasizmi? Buni farqi yo'q, siz orzu qilib yozavering. Chunki siz amalga oshirmaysiz bu orzularni. Robbim amalga oshirib beradi. Siz maqsadni amalga oshirasiz. Maqsad uchun harakat qilasiz va hayotingizga o'sha maqsadlaringiz kirib kelishni boshlaydi. Men odatda shaxsan o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holatda men orzu qilaman, o'sha orzular orqali maqsadimni yozish boshlayman. Masalan, mani qaniydi qanotim bo'lsa-da, ko'rinmas odam bo'lib qolsam, qayerdir uchib borsam degan orzular ham bo'ladi menda. Lekin bu orqali men maqsad yozmayman. Men orzu qilaman. Masalan, katta uyim bo'lsa-da, o'sha uyda men shunaqa bo'lib yashasam, misol uchun de oilam bilan. O'sha katta uy uchun men 1 yillik maqsadni qo'yishni boshlayman. Demak, men katta uyga erishish uchun nimalar qilishim kerak? Maqsad qo'yishni boshlayman. Mana shu orqali siz orzularni birinchi yozib, keyin maqsad qo'yishni boshlaganingizda, o'sha orzuga o'zingiz bilmagan holatda yetib qolganingiz, o'zingiz bilmagan holatda o'sha orzuga erishib qolganingizni angla olmay qolasiz va juda tez vaqt o'tib ketganga o'xshaydi. Buning uchun har bir orzuga siz kamida 10 tadan maqsad yozishingiz kerak. Bu degani, hozir to'liq yozib chiqasiz degani emas. Men umumiy tarzda sizlarga tushuncha berish uchun aytmayman. Lekin qizlar jonlar, orzuni yozingda, uni qarang. Nima qilib maqsadga aylantirish mumkin bu orzularni? Maqsad bu harakat qilinish kerak bo'lgan qanchadir muddat davomida qilish kerak bo'lgan ishlar. Ya'ni men maqsad qo'yadigan bo'lsam, masalan, orzu qilamanda, meni katta zo'r inomarka mashinam bo'lishini xohlayman. Orzu debu. Lekin men 2020-yilda birinchi baribir maqsaddan boshlaysiz-ku. Orzu qilaman, avvalo mashinaga ega bo'lishim kerakmi? Значит, men 2020-yil oxiriga, 30-dekabrgacha Captiva mashinasiga ega bo'laman. Bu maqsad. Menimcha, maqsad bilan orzuni ajratib ola oldinglar va bunga meni tushunishimcha yaxshi tushunib ola oldinglar. Yana qiynalayotgan bo'lsanglar, qizlar, men gruppada javob berishga tayyorman. Aynan mana shu savol bo'yicha.